Vatanimizning turli go'shalari, eng olis chegara oldi hududlardan tashrif buyurgan yoshlarimiz bir-birlari bilan do'stlashib, bellashuv shartlarini halollik, mardlik va o'zaro hurmat asosida bajarishga muvaffaq bo'ldilar. Biz bundan nihoyatda mamnunmiz. Bu yerga tashrif buyurganimizda ko'zingizga qaraganda ko'zingizdagi ishonch, shiddat, har birlaringizni qadam tashlashlaringiz O'zbekistonning xalqiga, prezidentiga sadoqat bilan xizmat qilishga astoydil ahd qilganligingizni o'zi bu bejiz emas. Mana shu tanlovda kim g'olib bo'lishidan qat'iy nazar biz uchun hammangiz g'olibsiz. Barchangizga o'qishlaringizda, ishingizda, bo'lajak kasbiy faoliyatingizda yuksak omadlar tilayman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Qarsagilar. Yurtimga, xalqimga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Samarqand viloyati Bulung'ur tumani Sog'qiron jamoasi taqdirlanishga yetib keldi. Dros va davomli qarsagilar, qarsagilar. Chiroyli sovg'alar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz.